X200 yuk mashinalarining barchasiga yangi yil chegirmasi. Assalomu alaykum, azizlar. Aziz kuzatuvchilar, JAC X200 hammaga ma'lum 2 lik атмосферный motor, 147 ta ot kuchidan iborat. Samarqandda yig'ilyapti. Xo'p, mashina birinchi yangilik 1 noyabrdan boshlab 3 kishiga ruxsat bergan, ya'ni shofyor hamda yoningizda ikkita yordamchiga. Xo'p, yuk ko'tarish 1 tonna 845 kilo бортовой edi. Siz 2,5 tonnadan bemalol yuklab yurish imkoniyatini beradi. Xo'p, mashina tannarxi 248 ming 640 ming so'm бортовой i, тент holatida 255 ming 360 ming so'm. Xo'p, приём товарный изотермик furgon holatida esa 275 million 520 ming so'm. 15 dekabrdan boshlab bayram aksiyasi e'lon qilindi. Mashina narxlariga yaxshigina скидка berilgan, azizlar. Xo'p, endi mashinani, masalan, 248 ming 640 minglik mashinani endi unchaga emas, yaxshigina chegirmada xarid qilishingiz mumkin. Aziz obunachilar, aziz yurtdoshlar, yuk mashina olaman deb yurgan bo'lsangiz yoki olaman degan tanishlarga tezda tashlab qo'ying. 15 dekabrdan boshlab yangi yil aksiyasiga start beramiz. Murojaat uchun 90 kodi bilan 133 88 66 raqamlariga murojaat qilasiz. Savollaringizga javob beriladi. Hamda necha pullik aksiya e'lon qilingan, bu haqda ham aytib o'tiladi. O'zingiz ehtiyot qiling.